Dostlar körüler Farg'ona moshna bozordan Kobul so'ra namunachilarimizga 2022. 22. Yurgani? Yurmagan. Yurmagan yangi. Salondan chiqilgan mini style ABS'ligida. Versiyaligi ABS'i bor. Tespay'da mega aksiya. Tespay orqali Rossiyadan turib yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga pul yuborib, siz muzlatgich, kiryuvish mashinasi, televizor, changyutgich, mikroto'lqinli pech, dazmol, choynik va 100 dan ortiq sovg'alarni g'olibi bo'lishingiz mumkin. Aksiya 1 oy davom etadi. G'oliblar esa har 15 kunda aniqlanadi. Tespay orqali yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga, kommunal to'lovlariga, mobil aloqa operatorlari va internet provayderlariga eng zo'r kursda va bir zumda pul yuborishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Yurmagan salondan chiqqan 1000 dollar sarf qilingan. Goodyear balon, Lexus diskalar korobkadan ochib qo'yilgan. CIS Tesla monitorlari bor. Nolni bo'l. To'rt yumshoq baloni. Chiroyli saga diskasi. Ovozini ko'taring, qo'lingizlari qimmatidan qo'yilgan. Hani mana akamiz aytayapti. Yomonmi? Xo'p. Xo'p, bar. Avtomat korobka. Tesla monitor qo'yilgan. Kes kolonkalar turibdi o'zini. Kes kolonkalar qo'yilgan ichiga. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bu bagaj kanopkasini ham qo'ydiribsiz. Bagaj kanopkalargacha yonadigan zavodskiy qilingan. Asushenligina. Asushenligi. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, stop zavodskiy. Yaqinda obunachilarimiz orasidan bittasi telefon qildi Rossiyadan. Aka, mana shunaqa abezligidan kerak, pulini farqi yo'q deyapti-ku mana. Aka, sizga tayyori. Abezligidan. Zapaskasi balon pulidan grata bilan rezinkalar yer tashab qo'yishdi. Tayyor holat degan. Tayyorlikka qiladi minadi. Tayyorlikka qiladi minadi. Diskasini ko'rsatib o'tib ketay. Qo'yin, qo'yin. Xo'p, rubilish motori, gidravlik, ABS sistema, do'stlar, ABS bor. Xo'p, kondisioner. Akkumulyator zavodskiy turibdi. Xo'p. 2022 yurmagan 1000 dollar navorot tiqilgan. Puli. Puli 16 mingdan chechotib beramiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Bankga borsak bo'ladimi? Iloji bo'lsa naqd. Iloji bo'lsa naqdga. Bartirgan bo'laveradi deb mashinalarga. Xabarlashaveramiz. 2015 dan tepasiga kelishaveradi. Ha, shunaqa. Qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa aloqa qilib ko'rasizlar. Tayiga tumanlilarga Zimmer LED'lar qo'yilgan, originallari, hamma patsetkalari almashgan, galogenlari Tobis LED'lar qo'yib qo'yilgan, tayyor. Bu tushunganlar bo'lsa do'stlar, aloqasi ko'rsa telefon nomeringiz 94-131-0040. Aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. Do'stlar ko'ringlarchi, egasini uydan. Ha, gapiravering. Tirichilik qilganmiz, 2020 mana birkalardan ko'rib oling deyapman. 2020 birkasi. 2020 birka. Avtomat o'zi? Avtomat, haqiqat, original. Avtomat original. 80 ming yurgan, 80 ming 600 bo'libdi. 80600 bo'ldi. Yo'q bering. Yo'qmi qo'y, yo'qmi qo'y. Qani ko'rsatib ko'ring mana. 80600. 80600 yurgan. Aha, kelgulari chi endi? 81 mingga chiqib qolishi mumkin. Kapotni oching, kapotni oching. Kapotni ochasiz. Mashina. Yuvish kerak. Yuvish kerak, ha. Mana. Mana Toshkent motor, katta motordan. Aha. ABS sistemasi. Eng qimmati mana akkumulyator. Bo'ldi, mana akkumulyator ko'rsatib berish obunachilarimizga. O'zlarqa butun. Xo'p, benzinda bu? Benzin. Hozir propanni yechib olasizmi, yechib qo'yasizmi? Ha, propanni yechib. Mashina o'zimiz nomimizga generalni qilingan. Aha, oformlanib berasiz. Ha, Jizzaxdan olib kelganmiz. Bankga bersangiz yoki pulni? Bankga bersangiz ham bo'laveradi. Bo'laveradi, bankga bersangiz. Bankdan qilib beraveramiz. Kraskalari qanaqa endi aka? Kraskalarni endi biz bu mashinani ko'rmay olganman. Ishda aytib, lavzga ishonib, o'sha ayol kishining nomi degan, ayol opadan oldim. Opadan oldingiz. O'zi mingan aka. Keras internet olganman, pulni chiqarib olganman, generalni o'zim ham bormaganman. Shunday qog'oz bilasiz, generalni o'zim kerak emas ekan. Bo'ldi, bo'ldi aka. O'zida xatlarni ham yo'qini pulni chiqarib olgan. Hozir aka endi Capital Bank'ga bersak agar. Любой банктан qilaversin. Tangadan ham chiqora. Tangadan ham chiqora. Boshiga necha pul olish kerak? Olardi. Betnolari bor, joy unaqa joylari. Strashni udari. Strashni udari yo'q. Ayol kishi opa o'zi aytdi. Ko'p joyga tegizib ish qila olganman dedi. Maydamada ishlasa bo'lgan. Maydamada ko'p joyga sepilgan.
Benzin. 9000 ye berib yuboramiz. 9000 dollarga berasiz. Tirichli. Tirichli. Narximiz ham aytaveramiz agar kerak bo'lsa. Yana aloqa chiqsa gaplashaverasiz to'g'ri? Ochiq oyda aytib qo'yinglar. 8.5 ming oldi, 100 dollar deb generalni qilganmiz. O'shani hisobini olib turib, aloqaga chiqsa, telefon qilsa. 7000 ga bering, 8000 ga bering demasin, to'g'risi. Odam ularga men nechta mashina olib sotgan bo'lsa, bro, hali uni bilan degan yo'q, to'g'risini aytib olib, demak, bir balonni olib qo'ying siz. Yangi ekan to'rali balona. Nomini ham qo'y. Kalpak qo'y, men qo'yman kalpak. Kalpak qo'ypas. 4 ta 15 li balonlari. Bo'lavering. Aka telefon nomeringiz 97 li. 667 77 37. Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Ustaz ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan Nexus 3 ni mexanikasidan minaman deganlarga. Mexanika Nexus 3 yili necha bu? 2019. 2019 yurgani? 90 ming yurgan benzin kras. 90 ming yurgan benzin. Kraskasi toza. Yana nima qobiliyati bor? Bo'ladi. 4-inch avvalini yangi. Aka aytganda tonirovka ruxsati bor ekan. Bu gaygacha bas aniq. Ruxsati bor. Xo'p, levon yo'q, kubri tashalgan, qimmat chiqol taqilgan, bar prosto qo'yilgan, mexanik korobka. Holati yaxshi. Bu bakovoy zerkalarni olib tashlaymiz bo'lsa yo bog'i tagida. Turibdi. Olib ketibdi. Berasizlar. Shoshilishdan qolib ketgan. Bo'laveradi. Xo'p, qiziqqanlarga. Kelishib olsak, generalni yozib beraverasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Brubish motori, gidravlik, ABS sistema, yaxshi akkumulyator, kondisioner. Bu benzin turibdimi? Gaz qo'yilmagan. Gaz ko'rmagan ekan. Xo'p, stoplar zavodga o'ziniki turibdi, LT mexanikasidan. Benzin yuribdigan zapaskasi o'rnida. Aka, 2019 yurganini qancha dedingiz? 90. 90 ming. Puli nechi pul aka? 10.5 ming deyapsiz, chipta tushirib beraman. 10.5 mingdan tushib berasiz. Kelishamiz. Kelishamiz. Barter bank bo'laveradi. Barter bank bo'laveradi. 4000 puli bor ekan, kapitan qilib beraverasiz. Telefon nomeringiz? 90533-07-27. 90533-07-27. Bozor eshkor, aloqa eshkorasiz, katta rahmat. 18-ga 19. Kraska toza, 103 ming yurgan, metan, petan ham yo'q. 103 ming yurgan, kraska toza. Xo'p, qiziqqanlarga, jentr 3-chi paysaga, go formagan baloni ham, to'rt yumshoq yangi baloni. Pulti bor ekan. Shum ko'rgan ekan eshiklar, afshib qolsa yaxshi, levon yo'q, qo'ri tashalgan, chexol zavodsko, bar. Avtomat korobka, uy sistema. 18-19 dargidan holati yaxshi. Qiziqqanlarga. Yazan 5-inch pagalini shekilli zavodskoyni olib ko'ramiz. Zavodskoy esa 3-inch paysa. Stop zavodskoy. Chevrolet Bravo. 100 ta temir metani. Qaysi zavodskasi uni sifati uzdan chiqadi. Sifat uz. Sifat uz. Xo'p, holati yaxshi. 2018'ga 19, bir yüzü kaç yürüyen idi? 10.000, 20.000. Bir yüzü 10.000. 1.52 miydi? 10.000. Xo'p, Brubi iş motori, gidravlik, ABS sistemi, injektor metani, yaxshi akkumulyator, kondisioner, xullas, mashina minishga tayyor ekan. Faqat minish kerak ekan. Gazini quyadi mina. Faqat gaz quyib olsa bo'ldi. Puli nechmi bundan keyin? Puli 14 ming deyapmiz. Kelishamiz. Devo mashinaga barter bo'laveradi, bank xosaga bo'laveradi. 15 dan tepa mashinaga barter bo'laveradi. Qiziqqanlar aka, aloqa chiqarasan, Nexus 3 ning nechi? 2020 yurgani? 88 ming. Kras. Toza bexijolat. Ravonmi bu? Haqiqiy ravon. 4 yumshoq avvalini holati yaxshi. Tayyorovka ruxsatiga egachi? Bor. Bormi? Xo'p, holati yaxshi. Levonni ko'pri tashalgan, chexol qimmatdan taqilgan bar. Avtomat korobka, uy sistema, radnoy. Bu 2 evrosdan ham Captiva'ni qo'yilgan ekan. Holati yaxshi.
Xo'p, stop zavodsi. 90 ta limitani bor ekan. Zaydinit kamera qo'yilgan, Ravon brand. Ay, bilmaymi? Xo'p, rubiy motor, gidravlik abi, sistema yaxshi akkumulyator. İkinci pakalini gazi, kondisioner, bundagi qo'yib yuboring. Xo'p, holati yaxshi qo'yib yuboring. 2000 nechi edi? 20. 2020 yurgani? 88. 88 ne? Pulu nechi pul ekan? 12600 dan shuradan. 12600 kelishamiz. Barter bank bo'laveradi bu ham. 2015 boshdan tepasiga kelishaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa do'stlar, akaga jentragan, bunga aloqa qilasiz. Telefon nomeringiz 93-lik 483 2112. 2112. Aka bozoringiz bo'lsa, katta rahmat. Ha, yana bormi? 19. Yuring. İnanmarganingiz necha? 97. BMW 97. E39. E39 avtomat. Ha, kraskasi yurgani. Yurgani 260 ming. Kras ekan davlat. 260 ming. Benzin. Gangratordi. Benzin kraskasi bor endi. Bitta bitta bor, udari yo'q. Udari yo'q, strashni. Bo'laveradi. 12 ming chekami bor. 4 ming chekami bor. Xo'p. Bu avtomatdan, ha? Xo'p, holati yaxshi. Qadimdan chiroyli turibdi. Aloqaga telefoni ham bor ekan. Video registratsiyasi kamerasi o'tirib ko'rayapti shunga. Xo'p. Holati yaxshi. Bu mashinani qarang, nechinchi yil chiqqan mashina, lekin bizning jentralar hali bunga yetib kelmaydi. Jentraga qancha tiqma, kuzovga jentralar. Xo'p, holati yaxshi. Tutdi yumshab, anoni bor ekan. Orqasidan ham ko'rsating. Akalarimizga dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Afarmayda xabar berasiz. Sraz shatta bitadi. Sensenidachilar ham nemis kesidan ekan. Zavodski. Xo'p, aka, buni motor yog'i yeyaptimi, yemaydimi? Yemaydi. Nechta rasxod qilyapti benzin? Benzin shahar ichida 10 ton ichida. 10 ton 12 ta shahar ichida. 208 abiyumlik. 208 abiyumligidan. Xo'p. Aka, narxini 12 yarim mingizmi? 12 ming kelishamiz. Devoy bartaram bo'laveradi. Telefon nomeringiz endi hammasiga. 93-483-2112. 93-483-2112. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Tamam. Xo'p, do'stlar, ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan Cobalt so'raganlar, Cobalt ham. Necha bininglar aka? 19. 19 yilgan. 40 ming yurgan toza. Toza behajo. Tut yumshoq yangi baloni bor ekan. Injektor metani bor. 2 euro avtomat. Ravon ekan zavodsku. Zavodsku Ravonda mana do'stlar. Bu sizni ko'tarib tushiradi. Mana shu narsa Ravonlardan. Xo'p, holat yaxshi 2 euro avtomatidan. Qiziqqanlarga sizdan bagrefi bor, ko'z so'qatganlarga holat yaxshi. Debut. Kraskasi toza desa buni. Toza, stop zavodsku. Yangiliklardan. Ha. Nima ekan? Ko'rdingiz. Sağ olun. Yangiliklardan. Xo'p, qiziq. Hozirgi bir minut mashina olib gaplashamiz. Xo'p, 19 2 euro avtomat Ravonadan ekan. Xo'p, rubiy motori, gidravlik abi, sistema, injektor gazi, kondisioner, bu ham tayyor ekan menga aka. Qiziqqanlarga sveti GKK svetdan. Pul nechi pul buni aka? 12700 12700 kelishamiz. Nomeriga generalni berib yubormaysan? Yo'q. Bersang ham kerak, gaplashib ko'ramiz. Gaplashib ko'ramiz, bo'lmasa afarmayda. Do'stlar, mana aka, hatto 12000 qancha dedingiz? 700 dan tushib berasiz. Xo'p, telefon nomer yana bir marta. 93-lik 483 2112. Aka, bozoringiz bo'lsin, katta rahmat.